Küskish mavsumuna betalofat o'tkazish maqsadida Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasida shtab faoliyati o'z ishini boshladi. Mavsumda aholiga qulaylik yaratish, uni betalofat o'tkazish, shuningdek aholining küskish mavsumida elektr energiya, tabiiy gaz, ichimlik suvi va ijtimoiy sohadagi mavjud muammolariga zudlik bilan munosabat bildirish va bartaraf etish maqsadida Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasida viloyat hokimi boshchiligida küskish shtabi tashkil etilib, joriy yilning 12 dekabr kunidan faoliyati yo'lga qo'yildi. Shtab tarkibiga viloyat hokimligi, ichki ishlar boshqarmasi, favqulodda vaziyatlar boshqarmasi, Milliy gvardiya, viloyat prokuraturasi, hudud gaz Andijon gaz ta'minoti filiali, hududiy elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyati Andijon hududiy filiali, viloyat suv ta'minoti mas'uliyati cheklangan jamiyat, sog'liqni saqlash boshqarmasi, ko'mir ta'minot mas'uliyati cheklangan jamiyati, avtomobil yo'llari boshqarmasi, viloyat qurilish uy-joy kommunal xo'jaligi boshqarmasining tajribali mutaxassis xodimlari jalb qilinib, ularning turli kun navbatchiligi tashkil etilmoqda. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasida viloyat hokimi tomonidan o'tkazilgan xizmat oldi yo'riqnomada har bir mas'ul idora rahbarlari va ularning vakillariga vazifalar taqsimlab berildi. Yuzaga kelishi mumkin bo'lgan avariyalarni o'z vaqtida tezkorlik bilan bartaraf etish maqsadida Hudud gaz Andijon gaz ta'minoti filiali tizimida 17 ta, hududiy elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyati Andijon hududiy filiali tizimida 64 ta ta'mirlash brigadalari faoliyati yo'lga qo'yilib, shtab tomonidan kunlik nazorat qilinmoqda. Brigadalar tarkibiga 59 ta maxsus texnikalar, 286 nafar mutaxassislar hamda 39 nafar payvandchi ustalar jalb qilingan. Aholi murojaatlarini 24 soat mobaynida qabul qilish maqsadida 225-73-20, 225-73-21, 225-73-22, 225-73-23, 223-61-56, 223-61-49, 223-61-47, 225-17-27, 225-77-29, 225-15-51, 225-71-44, 225-63-60, 225-36-57, 299-12-08 telefon raqamlari hamda 14-08 qisqa raqami uzluksiz faoliyat ko'rsatmoqda. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi küskish shtabi eshitaman. Assalomu alaykum. Tashkil etilgan küskish shtabi aholining küskish mavsumida duch keladigan muammolarga o'z vaqtida yechim topishga xizmat qilishi bilan ahamiyatlidir.